Tuvaletim ketdi. Mana ustalarni tinchitdim, choyini berdim, ovqatini tayyorladim. Hozir ketyapman. Otajonim ekkan daraxtlarni ag'dardik, tualetni ag'dardik. O'zining qo'li bilan shu g'ishini nima qilgan edi. Xullas, yuragim ezildi, lekin ilojim yo'q. O'rab olishim kerak. Otam yo'qligiga ham xafa bo'ldim ko'p. Chunki ko'p ishda otam boshqarib turardi.